Mustaqillikning 30 yillik davomidan oshib o'tgan O'zbekiston mintaqada ro'y bergan va ro'y berayotgan tahlikali vaziyatlarga qaramasdan o'z osoyishtaligini ta'minlash yo'lida barqaror odimlab bormoqda. Bugun har bir ko'cha, har bir mahalla, har bir shaharda hukm surayotgan tinchlik ortida qurolli kuchlarimiz, huquqni muhofaza qilish organlari qatorida Ichki ishlar vazirligini ham alohida e'tirof etish darkor. To'g'ri, tinch va farovon kunlarga yetib kelish oson kechmadi. Ayniqsa, mustaqillikning ilk yillarida sodir bo'lgan voqea hodisalar bugungi osuda kunlarni qadrga yetishimiz uchun yetarlicha asos bo'la oladi. İlk yıllarda eslerimizde juda ağır vaziyette çıkan paytlarımızda ham eslemiz. O'zini o'tmishini unutgan, o'zini tarixini unutgan bu xalq xalqmas deb aytishadi. Ana shu ağır vaziyatlardan qanday qilib chiqqanimizni ham men eslatib o'tmoqchiman. Birinchidan o'sha paytlardan bizga meros bo'lib qolgan xalqimizdagi sud huquq tizimiga Ichki ishlar idoralariga jumladan bo'lgan ishonchsizlik qo'rquv mamlakatimizda jinoyatni keng ildiz ortib ketishiga sabab bo'ldi. Uyushgan jinoyatchilik avjiga chiqqan. Bosqinchilik, talonchilik holatlari bir kunda 40 ta, 50 bo'lgan. Odam o'g'irlash, reket masalalari ichki ishlar idoralari xodimlariga ham jumladan ishonchsizlik juda yuqori bo'lgan. Ham qo'rquv, ham ishonchsizlik. Shu bilan birgalikda mamlakatimizda oziq-ovqat tanqisligi yuzaga kela boshladi. Mustaqilligimizning ilk kunlaridanoq 10 kunga yetar-yetmas yetadigan oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni 10 bug'doy mahsulotlari qolgan edi. Chet davlatlardan tez orada bug'doy un mahsulotlarini mamlakatimiz zaxiralarini to'ldirishga xatti-harakatlarimiz bo'lgan. Ana shu oldimizda turgan Eng katta vazifani biz sidqidildan bajardi deb men ishonch bilan aytsam bo'ladi. 90-yillarda men vazir o'zi o'rinbosar edim. Osha moliya, mashina kiyim-kechak va shaxsiy tarkibni oyligini berish hammasi menga yuklatilgan edi. Shunga qaramasdan biz Moskva bilan aloqa qilib o'zimizni bor narsamizni, bizga tegishli narsamizni olib kelish va undirish amalga oshirilgan. Umuman to'g'risini aytish kerak, texnika bo'yicha juda kamchiliklar ko'p edi. Sovet davrida mana shu ishlaganimizda texnika yetishmasdi. Masalan, oddiy bitta misol shaxsiy tarkib mana xizmatlarga berilgan texnikamiz ham yo'q edi. Lekin shunga qaramasdan shaxsiy tarkib kechasi kunduzi ish olib borgan. Oradan 6 oy o'tmasdan turib 1992 yilning 1-choragini o'zida uyushgan jinoyatchilikka qarshi ma'lum bir tayyorgarchilikdan keyin qaqshatqich zarbalar berildi. Reket degan narsalar tugatildi. Jinoyat olamini obro'man degan shaxslari jinoiy javobgarlikka tortildi. Ana shu jinoyat yo'lidan qaytganlarga amnistiya e'lon qilinib, ularga ishlash, yashash uchun shart-sharoitlar ham yaratib berildi. Mustaqillikning ilk yillardagi muammolar qatorida ichki ishlar organlari xodimlarining o'z xizmat vazifalarini bajarishlari uchun ko'plab yetishmovchiliklar mavjud edi. Kiyim-kechak, qurol-aslaha, moddiy texnik ta'minotdagi yetishmovchiliklarga qaramasdan xodimlar nafaqat fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, balki boshqa ijtimoiy muammolarni bartaraf etishda ham faol ishtirok etishdi. Ularning oldiga qo'yilgan bosh vazifa xalq ishonchini oqlashdan iborat edi. 91 yil Yujniy Koreyaga borib Shaxsan men o'zim borganman, delegatsiya bilan borib, shu yerdan kichkina ratsiya olib kelganmiz. Borib Germaniyada zavoddan gaplashib,
Şu krim texnika deymiz, otel krim texnika. Şunda olib kelganman shu zavoddan yozib, cho'zib, mablag' olib olib kelganmiz shu yerga. Anana keyin ishimiz albatta yurishdi. Bugungi kunda xudo xolisa hamma narsa bor bizda. Texnika ham yetarli, hammasi yetarli. Borgan sari mana ichki ishlar xodimlari rivojlanib kelyapti. 70 yil mobaynida Sovet Ittifoqining tarkibida bo'lib, Allohga qalbimizdan chiqarishga bo'lgan xatti-harakatlar bekor ekanligini biz ana o'shanda sezdik. Allohga bo'lgan e'tiqod xalqimizni barida, xalqimizni qalbida juda chuqur ildiz olganini shunda men guvoh bo'ldim. Shunda o'sha yillari chet ellar, ba'zi bir arab davlatlaridan kelgan missionerlar bizga islom dinidan dars berish bahonasida mamlakatda fundamentalizm, ekstremizm, terrorizm g'oyasini targ'ib etish hollari ro'y berdi. Andijon, Namangan, Farg'ona va boshqa viloyatlarimizda ana shunday ekstremistik ruhda bo'lgan yo'nalishlar paydo bo'ldi. Vahobizm deymizmi, Hizb-i Tahrir deymizmi. Bunga yaqqol bo'lib Qo'qonda bo'lib o'tgan voqealar 91-92 yillarda Namangan viloyatida keng avj olgan vahobilik oqimi, Farg'ona viloyatida yana boshqa bir viloyatlardagi misollarni keltirishim mumkin. Xodimlarimizga, davlat rahbarlariga, o'sha paytdagi viloyat rahbarlariga bo'lgan suiqaslar, ularning oilasiga bo'lgan ko'rsatilgan jabr-jafolar, ana shularning hammasi shundan darak beradi. Ana shularning hammasi bir bo'lib, bir xulosaga biz kelganmizki, kimlardirdir xatti-harakatlari bilan O'zbekistonda fuqarolar urushini keltirib chiqarmoqchi bo'lishgan. Ular muddaolariga yeta olishmadi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida xalqimizni o'zini davlat rahbariga, davlat idoralariga, hukumatiga ishonishi, huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlarini qo'llab-quvvatlashi natijasida fuqarolar urushini oldi olindi bizda. Yildan yilga rivojlanib, takomillashib borgan Ichki ishlar vazirligi va uning hududiy boshqarmalarida tub islohotlar olib borildi. Shahar markazlaridan boshlab chekka-chekka qishloqlargacha fuqarolarning osoyishtaligini ta'minlash, jinoyatchilikni oldini olish, tergov jarayonlarini olib borish, jamoat tartibini saqlash, obyektlarni qo'riqlash, harakat xavfsizligi nazorati, yong'in xavfsizligi kabi ko'plab masalalar aynan Ichki ishlar organlari zimmasidagi mas'uliyatli vazifa sifatida bajarildi. 2016 yil 12 avgust kuni sohada tub burilish yasagan Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Aynan mazkur qonun orqali Ichki ishlar vazirligi tizimining normativ huquqiy hujjatlari to'liq tartibga solindi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev boshchiligida mamlakatimiz yangi yo'nalishni boshladi. Oxirgi 5 yilni oladigan bo'lsak, ichki ishlar idoralari xodimlari qo'llaridan kelgan hamma chora-tadbirni ko'rishyaptiki, xalqimizga xizmat qilish. Bir paytlar bo'lganda xalq davlat idoralariga emas, endi davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish boshlagan. 5 yil ichida juda ham katta islohotlar amalga oshirildi. Ayniqsa bu 2017 yilda boshlangan 5005 farmoni bilan, mana shu oxirgi 61-96 farmon bilan hozir biz buni takomillashtiryapmiz. 5 ta departament tashkil qilindi va biz o'ylaymiz, ichki ishlar xodimlari har bittasi biz hududga chiqqanda mana shu muhtaram prezidentimiz siyosatlari, ma'naviyat ma'rifat darslarida, uchrashuvlarda, uch avlod uchrashuvlarida, faxriylari bilan uchrashuvlarda biz albatta buni yetkazamiz. Biz o'ylaymiz, ichki ishlar juda ham xodimlari, ularning oila a'zolari, ularning farzandi juda ham minnatdor
o'zi tizimimizdan i muhtaram prezidentimizdan olib borayotgan siyosatidan. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi belgilab berildi va mana shu tamoyilni amalga oshirish borasida prezidentimizning sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida poklik bo'lish kerak degan g'oyasini amalga oshirish borasida adolat, mana shu haqiqat, mana shu poklik aslida tergov xodimidan boshlanish kerak. Chunki sudga qadar ish yuritishda barcha shu adolatni ta'minlab beradigan mansabdor shaxs ham surishtiruvchi va tergovchi bo'ladi. Kelgan odam shu tergov organiga keldimi, shu adolat ta'minlanadida bir ichida ishonch bilan sudlarga qanday ishonadigan bo'lsa, shu tergov organiga ham shunday ishonch bilan kelish kerak va adolat ta'minlanishiga ishonch hosil qilish kerak. Qonunning ustuvorligiga, jazoning muqarrarligiga ishonch hosil qilish uchun bu borada amaliy harakatlarni boshlaganmiz. Ayni vaqtda eng kichik ichki ishlar bo'limidan tortib vazirlik apparatigacha xodimbay ishlash tizimi yo'lga qo'yilgan. Sohaga zamonaviy texnologiyalarning joriy etilishi esa nafaqat fuqarolarning og'irini yengil, uzoqini yaqin qilmoqda, balki ish samarasining oshishiga ham sabab bo'lyapti. Oldinda belgilab berilgan eng muhim vazifalardan biri esa har bir xodimning jismoniy jihatdan chiniqqan, sog'lom va yuksak ma'naviyatli qilib tarbiyalashdan iboratdir. Barcha 230 ta shahar va tumanlarda mavjud bo'lgan eski modelda tuzilgan ma'naviy ma'rifiy xonalarni butunlay konsepsiya ko'rib chiqdik va shu asosida alohida vazirimizni buyruq qabul qilindi va hozirgi davr talabiga e'tiborga qaratib, mana muhtaram prezidentimiz ilgari surgan yangi O'zbekiston konsepsiyasi, 3-chi renessans masalasi turibdi. Buni hammasi innovatorlar, biz butun ma'naviyat ma'rifat xonalarini yangi konsepsiya, ayniqsa yangi O'zbekiston, yangi ichki ishlar tizimini tashkil qilish bo'yicha biz uni jihozlab va alohida vazirimiz buyrug'i bilan tasladik. Raqamli O'zbekiston 2030 dasturi hamda 2021 yil 1 yarimligi tomonidan muhtaram prezidentimiz tomonidan qabul qilingan bir qator farmon va qarorlarda ichki ishlar tizimlariga yangi zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish bo'yicha bir qator vazifalar yuklatilgan. Tashqi xizmatni olib boruvchi, ya'ni o'sha post patrul xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xizmati, profilaktika inspektorlari xizmatlari xodimlarini o'sha mobil qurilmalar bilan, ularning tegishli dasturiy ta'minotlar bilan ta'minlash borasida bir qator ishlar amalga oshirilgan. Avvalambor bu tizimlar to'laqonlik ishlashi uchun buning asosida, ya'ni o'sha katta axborot tizimlari bor. O'sha axborot tizimlarini shakllantirish, ularni o'zaro integratsiya qilish masalalariga hozir juda bir katta e'tibor qaratilmoqda. Sohaviy xizmatlar kesimida oladigan bo'lsak, mana migratsiya xizmatining pasport viza tizimasi mana faoliyat ko'rsatyapti. Bu tizim ham hozirda modernizatsiya qilinmoqda. Ekspert kriminalistika xizmatining o'sha biometrik texnologiyalar asosida qurilgan yuz qiyofasi va barmoq izlari orqali shaxsni identifikatsiya qilish sistemasi yana mana yaqinda yakuniga yetkazildi. Ya'ni har bitta hodisa va jinoyatlarni qayd etish burjik tizimi, bu tizim orqali mana hozirda butun o'sha bo'yotgan ichki ishlar idoralariga bo'yotgan, umuman huquq muhofaza idoralariga bo'yotgan murojaatlarni shaffofligi hozir ta'minlandi. Hozir mobil tergov laboratoriyasi sifatida jihozlangan o'sha Toshkent shahrida Volkswagen Caddy rusumli avtomashina o'z faoliyatini boshladi. Bu kichik gabaritli bo'lganligi sababi shu tirband yo'llarda ham bemalol harakatlanib, jinoyat sodir bo'lgan joyga tezkorlik bilan yetib boradi va unda o'sha shaxsni identifikatsiya qilish, umuman barmoq izlarini aniqlash, elektron tarzda barmoq izlari olinadi va o'sha joyni o'zida yoki shaxs aniqlanmagan murda bo'lsa 3-4-5 sekundda murdaning shaxsi aniqlanyapti. Laboratoriyalarni 27 ta hozirgi kunda o'sha Volkswagen Caddy mashinalari, transport vositalari sotib olingan va bularni hozir o'sha ishlarini jihozlanish masalasi ko'rilmoqda. Har bitta viloyatlarga tarqatiladi va Toshkent shahrining har bitta tumanlariga mana shunaqa transport vositalari bilan ta'minlab beriladi. Oiladagi xotirjamlik ish unumiga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatishi shubhasiz. Avvalo har bir ichki ishlar organi xodimi oddiy bir inson. Ularda ham xizmat vazifasini sidqidildan bajarish qatorida oilasi baxti iqbolini ko'rish, turmush farovonligini ta'minlash kabi ezgu orzu maqsadlari bor. Xodimlarga xizmat o'tash va oilaviy yashash uchun munosib sharoitlar yaratish masalasi ham eng ustuvor vazifa sifatida belgilangan.
Ayni vaqtda ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamentiga murojaat qilgan xodimlarning ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda suda mablag'lari ajratilmoqda. Hozirgi davrda 9251 ta mahalla bo'lsa, har bitta mahallada bizda profilaktika inspektori faoliyat ko'rsatmoqda. Endi masala turadi. Qatta bu profilaktika inspektori yashaydi. Qaysi mashinada yuradi? Sabab mahallada doimiy xalq ichida yurish kerak. Kam ta'minlangan oilaga, nogironlarga yordam berish kerak. Shu uchun muhtaram prezidentimiz mana alohida 2017 yilda prezidentimiz saylangandan keyin alohida mana shu huzurli profilaktika xizmatiga alohida urg'u berilgan va birinchi jinoyatni ochmas, birinchi jinoyatni barvaqt oldinlash bo'yicha eng asosiy mezon belgilangan. Shu uchun har bitta mahallada bizda hozirgi davrda alohida xizmat uylari qurilmoqda. Hozirgi davrda 7000 ta mahallalarda o'zining xizmat uylari qurilgan. O'shanda profilaktika inspektor oilasi bilan ayniqsa o'zining hududida yashamoqda. Bundan tashqari mana o'tgan yilda muhtaram prezidentimiz yana qo'shimcha shtat berdi. Bizga mana shu profilaktika inspektor har bitta mahalla bo'lishlarini hozir mana hukumat qarori bilan yana 3000 tan ziyod yana xizmat uylari quriladi. 2021 yil 26 mart transport va turizm xavfsizligini ta'minlash departamenti tashkil qilindi. Unda asosiysi bu turizmdan boshlasak, turizmga juda qattiq e'tibor qilinyapti. Bizning davlatimizda hamma shaharlarimizda turistik obyektlarimizda o'zimizni bo'limlarimiz tashkil qilindi. Asosiy e'tibor bu davlatimizda xavfsizlikka yana bir marta ko'rsatib berish. Chetdan kelgan turistlarimizga bemalol yurishligini, hammasini imkoniyatlarini yaratib berdik. Hozirda turizm namoyishi obyektlarida xavfsiz turizm ta'minlash bo'limlari 51 ta shoxobchasi o'rnatildi. Vazirimizning tegishli buyrug'i bilan boshqarma turistlarni murojaatlari bilan ishlash bo'yicha call markasi tashkil qilindi va respublikamiz bo'yicha telefon orqali murojaat qilish imkoni beruvchi 1173 qisqa raqamli ishga tushirildi. Albatta, mana shu yillar davomida 18-yildan hisobga olsak, bironta ko'ngilsiz hodisa chet el turistlar bilan bizning xalq davlatimizda bo'lgani yo'q. Uni ham men o'ylaymanki, bu albatta bizning xodimlarimizning mahorati albatta bilinadi. Jinoyat protsessual kodeksi talablari bo'yicha dastlabki tergov harakatlarini olib borish muddati 3 oy deb belgilangan. Lekin 7 oy davomida mana statistikaga e'tibor beradigan bo'lsak, 68% 70% ga yaqin jinoyat ishlarimiz 1 oy muddatda sudlarga yuborilgan bo'lsa, 22% 2 oy muddatda tugatil tamomlangan, tergov harakatlari tamomlangan. Umuman demoqchi bo'lganim, 90% holatlarda 1 oy 2 oy uzog'i jinoyat ishlarini tamomlab sudlarga yuboryapmiz. Joriy yilning 7 oyi davomida 3000 ga yaqin shaxslarning harakatlarida jinoyatlar aniqlanmaganligi yoki o'sha yetarli dalillar bilan o'z isbotini topmaganligi bois mazkur jinoyat ishlari reabilitatsiya asoslariga ko'ra harakatdan tugatildi. Ya'ni jaydar til bilan aytganda tergov davrining o'zida 3000 ga yaqin shaxslar oqlandi. Endi jinoyatchilikni klassifikatsiyasi nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak ham, jinoyat ham o'zining turlarini o'zgartirib bormoqda. Shu nuqtai nazardan vazirlik bu borada ham o'zini malakali kadrlarni tayyorlash kerak, qayta tayyorlash kerak. Endi hamkorliksiz bu ishlarni amalga oshirib bo'lmaydi. Mana hozir o'sha axborot texnologiyalari universiteti, Amiti universiteti, Inx universiteti ular bilan birgalikda hamkorlikda o'sha xodimlarni tayyorlash borasida bir qator ishlar amalga olib borilyapti. Shu bilan bir qatorda mana IT parklarimiz bor. Xuddi shunday IT parklar hududlarda bor. Joylardagi o'sha xizmatlarimiz ular bilan hamkorlikda ish olib borilyapti. Yaqin kunlarda o'sha rivojlangan davlatlarning bu yo'nalishdagi olib borayotgan tajribalarini bizaga olib kelamiz. O'zimizning xodimlar ishlash huquqiga ham ega bo'ladi, bilimiga ham ega bo'ladi, deb o'ylayman. Vatan oldidagi burchini ado etish chog'ida yurtimiz ozodligi, xalqimizning bugungi tinch va osoyishta hayotini ta'minlash yo'lida halok bo'lgan mard va jasur o'g'lonlarimizning aziz xotirasiga ehtirom ko'rsatish biz uchun ham farz, ham qarzdir. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Bu so'zlar 2018 yilda Ichki ishlar vazirligi tomonidan chop etilgan Mard o'g'lonlar nomi barhayot kitobining ilk sahifasidan o'rin olgan. Asli haqiqat ham shu, mardlik hech qachon unutilmaydi. Vatan uchun jon fido etgan o'g'lonlarning xotirasi xalqimiz qalbida
mangu yashaydi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida eng asosiy vazifa xavfsizlikni ta'minlash, tinchlik osoyishtalikni ta'minlash bo'lishi kerak. Ichki ishlar idoralari xodimlaridan bir narsa talab etiladi. Agar xalqingni sevsang, vataningga sadoqat, prezidentingga sadoqat bo'lsa, demak sen yaxshi xodimsan. Sani kelajaging bor. Agar sen ichki ishlar idoralariga faqatgina qamash uchun odamlarga ta'siq o'tkazish yoki pora olib boy bo'lish maqsadida kirgan bo'lsang, sen uzoqqa bormaysan. Kemadan tushib qolish kerak o'zini vaqtida. Mustaqillik yillarida shu kunga yetib kelishimizda juda o'nlab xodimlarimiz halok bo'lgan. Andijon voqealarida, Yangobod, Sariosiyo voqealarida terroristik xurujlarni mamlakatimizda xatti-harakatlari natijasida ular o'zlarini qahramonliklarini namoyon qilishgan. Ana shu yurt, ana shu xalqimiz tinchlikda osoyishta yashasin deb o'zlarini jonlarini fido qilganlar. Ularni ruhlarini oldida bosh egib ta'zim qilishimiz kerak. Alohida aytishimiz kerak, mana bizda ko'plab 150 dan oshib bizga o'zini buchin bajarish chog'ida xalq bo'lgan xodimlarimiz mavjud. Shuning uchun ularni farzandlari hech qayerda tarixiy bo'lmagan 30 yilda bo'lmagan bunaqa ijtimoiy masala mana muhtaram prezidentimiz alohida ularga ham e'tibor qaratgan. Imtihonsiz oliy bilim yurtiga grant asosida kirishi ham shunaqa nima deydi, imkoniyat paydo bo'ldi. Yurak, jasur va mehribon edi. Men har bir harakatimda, har bir mashg'ulotimda, har bitta so'zimda undan o'rnak olishga, u kabi bo'lishga intilaman. Biror maqsadga erishish yo'lida charchoq sezsam, albatta u aytgan so'zlarni yodimga olaman va bu menga kuch beradi. Tengdoshlarim qahramonini ertaklardan, fantastik filmlardan izlashadi. Super qahramonlar ko'p kinolarda Thor, Hulk, Batman yana o'rgimchak odam. Tinchlik uchun jonin fido aylagan mening qahramonim bu mening dadam. Bu mening dadam. Qahramonim, bu mening dadam. Mening qahramonim, mening dadam. Transport tarmoqlari, temir yo'l, havo yo'llari va Toshkent shahrini deyarli to'liq qamrab olgan metropoliten ayni vaqtda millionlab yurtdoshlarimiz va vatanimiz mehmonlariga xizmat ko'rsatmoqda. Bugun mamlakat brendini butun dunyodan olinishining bosh omillaridan biri albatta turizm sifatini oshirish orqali yo'lga qo'yiladi. Buyuk tarix hamda betakror san'at asari hisoblangan ming yillik obidalarga ega xavfsiz va ishonchli mamlakatga turistlar oqimi ham ko'payib boraveradi. Mana O'zbekistonda bu poyezdlarda to'xtalib o'tsak, eng asosiy qon tomiri deb aytsak ham bo'ladi. Nimaga deganda, turistlarimizga ham qulay bo'lgani bu poyez. Mana 2011-yili birinchi bo'lib O'zbekiston hududiga Afrosiyob poyezdi kelgan edi. Ikkinchi poyezdimiz Sharq, bilasiz. Mana shu turistlarni ko'payganiga hisobga olgan qoldi va qulayligiga hisobga olganda mana 24-yil kuni 5-chi poyezd Afrosiyob Ispaniya Bilbao shahridan olib kelindi. Transport boshqarmamizda, departamentimizda situatsion sentr ochildi. Bu asosiy albatta e'tibor qilinadi bu
авиа ва метрополитен ва темир йўлларида хавфсизликни таъминлашини назоратда яна ҳам кучайтирамиз деб айтамиз. Ички ишлар вазирлигининг марказий аппаратида ҳамда уларнинг ҳудудий бошқармаларида ҳозир ўша навбатчилик қисмларида шундай ситуатсионный марказлар ташкил этилиб, ҳудуддаги барча камералар марказлаштирилган ҳолда бир жойдан бошқариш тизимига ўтилмоқда. Энди bu bizaga nima beradi? Birinchidan masofadan turib hududni to'liq boshqarish. Ikkinchidan o'sha hududga biriktirilgan kuch va vositalarni optimal tarzda foydalanish. Ikkinchidan umuman fuqaro bilan ichki ishlar organlari o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muloqotni yo'q qilish hamda axborot texnologiyalaridan foydalangan holda o'sha ko'chalarda, hududlarda bo'lgan, bo'lishi mumkin bo'lgan, ehtimoli bo'lgan jinoyatlarni oldini olishga qaratilgan. 3000 dan ziyod bizni xodimlarimiz ijarada yashardi. O'zini uy yo'q edi. Sababi bizni bilasiz, o'zbek oilada 3-4 ta farzand bo'ladi. Ko'pchilik bolalarimiz juda ko'p muammolar duch kelardi. O'zini oyligidan sarflab o'sha ijara pullarini to'lardi. Mart oyida qaror bilan endi barcha ichki ishlar xodimlarga mana shu ijara pullarini to'lash bo'yicha biz boshladik. Hozirgi davrda murojaat qilgan 1200 ta xodimlarga mana shu pul masalasi bu ta'minotni biz alohida yo'lga qo'ydik. Xodimlarimizni bilim saviyalarini oshirish borasida Tergov departamenti tomonidan tergovchi va surishtiruvchilar uchun amaliyotda yuzaga kelayotgan muammolar bo'yicha muhokamalar o'tkazish, o'zaro fikr almashish imkonini beruvchi tergov amaliyoti .uz sayti tashkil etildi. Unda shu viloyatlardagi bilimga ega bo'lgan, tajribaga ega bo'lgan sudyalar, advokatlar, tergov xodimlaridan tashqari butun tergov xodimlari jalb qilingan bo'lsa, bunga sudyalar, advokatlar qolaversa, Ishlar vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilari ham jalb qilindi. Bu o'sha qizg'in amaliy maydon tergov jarayonida qanaqa muammoga duch keladigan bo'lsa, qanaqa savollar tug'iladigan bo'lsa, issig'ida har qanday savolga malakali mutaxassislar tomonidan javoblar olish mumkin. Bu ham bo'lsa hozir amaliyotda qo'l kelib, ancha rivojlanish bor, ancha bilim bolalarida shu amaliy ko'nikmalar shakllanib kelmoqda. 30 yil davomida ichki ishlar organlari tizimi tubdan o'zgardi. Xodimlarning kasbiga, xizmat faoliyatiga bo'lgan munosabati yildan yilga professionallashib bormoqda. Bu kunlarga yetib kelgunga qadar qanchadan qancha xavotirli kechalardan o'tildi. Tahlikali navbatchilik soatlari o'taldi. Mana bunday zamonaviy texnologiyalar, mobil platformalar davrida ham xodimlar hali hanuz xuddi 30 yil avvalgidek o'z xizmat faoliyatlariga mas'uliyat bilan yondoshadilar. Boisi halovat ichki ishlar organlari xodimlari uchun begona tushuncha. Xalqimiz chinakam tinchlikni, osudalikni his etishlari uchun xodimlar o'z halovatidan ketishga rozi. Chunki yurt osoyishtaligi, tinchlik va farovonligini ta'minlash eng sharafli burchdir. Mustaqilligimizni 30 yilligim bilan hammaynani tabriklayman. Hammaynaga sog'lik, salomatlik, oilaviy baxt, xizmatlarda katta-katta yutuqlar. Xalqimizda bayramlarimiz ko'p bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Maqsadimiz biror bir xalqimiz, biror bir fuqaromiz shu jinoyatdan jabr ko'rmasin. Bizning xodimlarga esa mana shu adolatni ta'minlashda kuch-quvvat tilayman. Butun ichki ishlar tizimining shaxsiy tarkibini, rahbariyatini, albatta oila a'zolarini va bizni faxriylarimiz va kirib kelayotgan 30 yillik mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Mustaqillik uchun jonini fido qilgan xodimlarimizni, qarindosh urug'larini ulug' bayramimiz bilan chin yurakdan, qalbimdan tabriklayman. Toki boshqa bir xizmat vazifasiga otlangan xodim yerta bilan uydan chiqqandan keyin sog'u salomat bola chaqasini bag'riga o'z oyog'i bilan kirish nasib etsin deb duo qilaman. Thank you.